Assalomu alaykum, aziz qadrdonlar, aziz muxlislarim. Kirib kelgan roza ayyomlar muborak bo'lsin. Hammamizga rozalar bilan tabriklayman. Tutgan rozalarimiz qabul bo'lsin. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh. Bunaqa kunlarga Xudoim yana ham ko'piga yetkizsin, nasib qilsin. Shu yaxshi kunlarda, ulug' kunlarda nima niyatlarimiz bo'lsa, ilohim niyatlarimizni qabul qil. Gunohlarimizni Alloh o'zi kechirsin. Alloh bizdan rozi bo'lsin. Yana bitta narsani aytmoqchimanki, sizlarga ko'p va'da berganmiz. Aziz do'stlar, yangi qo'shiq, yangi klip chiqaramiz deb va'damizdan chiqolmadik. Ayrim sabablarga ko'ra, Xudo xolasa yangi qo'shiqlarimiz, yangi kliplarimiz chiqadi. Sizlar uchun qo'llab-quvvatlab turasizlar. نشان ہے اللہ سب دلوں کی جان ہے